Assalomu alaykum talabalar. Men Yusupov, Toshkent davlat Agrar universitetining Agrobiznes va investitsion faoliyat kafedrasining mudiri. Men sizlar bilan boshlangan agrar siyosat va oziq-ovqat xavfsizligi fanining keyingi mavzulari ustida to'xtalamiz. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqadigan mavzumizning nomlanishi oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda agroresurslardan samarali foydalanish yo'llari deb nomlanadi. Men sizlarga bir qisqagina bir keyingi paytlarda o'sha matbuotda tarqalayotgan ma'lumotlarni e'tiboringizga yetkazib bermoqchiman. Mana bu yilgi o'sha Jahon banki iqtisodchilari, ekspertlari tomonidan bashorat qilinishicha, O'zbekiston iqtisodiyoti yoki yalpi ichki mahsulotini 1,6% miqdorida o'sishi demak taxmin qilyapti. Xuddi shu ko'rsatkichlar, masalan, Rossiya Federatsiyasida 1% miqdorida, Qozog'iston davlatida 0,8% miqdorida pasayish holati kuzatiladigan bo'lsa, Qirg'izistonda 0,4% miqdorida, Tojikiston Respublikasida 1% miqdorida o'sish bo'lishligi kuzatilyapti. O'zbekistonda 1,6% miqdoridagi o'sish ham bu nisbatan boshqa davlatlarga nisbatan yuqori bo'lsa-da, lekin keyingi 20 yil ichidagi eng past ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi. Demak, bu ham bugungi kundagi bizning fanimizga bevosita bog'liq bo'lgan oziq-ovqat muammosini hal qilishda ma'lum bir muammolarni keltirib chiqarishligini aytib o'tishligimiz kerak. Endi biz odatga ko'ra biz o'tgan mavzumiz nuqtai nazaridan savollar bilan murojaat qilamiz. Sizlar bu savollar bo'lsa o'zingizlarning fikringizni albatta yozib qoldirasizlar deb o'ylayman. Birinchi savolimiz mamlakatning oziq-ovqat xavfsizligini umumlashtiruvchi mezoni va oziq-ovqat xavfsizligi darajasini baholash ko'rsatkichlarini izohlang deb nomlanadi. Ikkinchi savolimiz minimal iste'mol sabati tushunchasi va oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilish darajasini baholash ko'rsatkichlariga izoh bering. Bu o'tgan safar sifatida qabul qilasizlar deb hisoblayman va o'z fikringizni o'sha platformamizda, o'sha guruhinglardan kirib albatta qoldirasizlar deb o'ylayman. Endi men bevosita bugun o'tadigan mavzumiz to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, birinchi bu mavzuni quyidagi savollarga bo'lgan holda o'rganib chiqamiz. Birinchi savolimiz agroresurslar tushunchasi, ularning cheklanganligi va o'ziga xos xususiyatlari. Ikkinchi savolimiz agroresurslardan foydalanish samaradorligini oshirish yo'llari deb nomlanadi. Endi bizga ma'lumki, har qanday ishlab chiqarish ma'lum bir iqtisodiy omillar yoki resurslardan foydalanishni talab qiladi. Iqtisodiy nuqtai nazaridan o'sha resurslar 4 ta guruhga bo'lingan holatda agroresurslar ham xuddi shunday 4 ta guruhga bo'linadi. Demak, agroresurslar degan nimani tushunadi? Bu ishlab chiqarish jarayonida demak foydalaniladigan va ishtirok etadigan, ishlab chiqarish jarayonini tashkil qilishning asosi bo'lgan omillar yig'indisi deb qabul qilinadi. Demak, bu o'z ichiga nimalarni oladi? Tarkibi nimalardan iborat degan savolga javob topadigan bo'lsak, birinchisi yer, suv, o'rmon va boshqa tabiiy omillar. Ya'ni bu iqtisod tilida bitta kategoriya bilan bu baholab ketilgan, bu yer deb baholab ketilgan. Biz buni sal tarqatgan holatda sizlarga yetkazib berishga harakat qilyapmiz. Keyingi demak omilimiz bu agrar tarmoq oborotdagi kapital. Chunki ishlab chiqarish bo'lish uchun ishlab chiqarish tashkil qilishning ikkinchi omili hisoblanadi. Keyingisi qishloq mehnat bozorida shakllangan mehnat resurslari. Chunki har qanday ishlab chiqarishni, har qanday takomillashgan texnikani ham harakatga keltiruvchi kuch bu albatta jonli mehnat hisoblanadi. Bu jonli mehnat mana shu mehnat resurslarida bo'lgan. Demak, fermerlarimiz, dehqon xo'jaliklarimiz rahbarlari mana shunday qobiliyatga ega bo'lgan aholi sifatida qaraladi. Endi ishlab chiqarish omillarini barqaror va maqsadli samarali boshqarishning pirovard maqsadi nimadan iborat? Chunki har qanday ishlab chiqarishning maqsadi bunda olgan nafaqat bu bizning fanimiz nuqtai nazaridan, boshqa fanlar nuqtai nazaridan ham yagona bir maqsad, pirovard maqsadga yoki oxirgi maqsadga demak mo'ljallanganki, yo'naltirilganki, bu o'sib boruvchi, aholining o'sib boruvchi oziq-ovqat va xalq iste'mol tovarlariga bo'lgan ehtiyojlarni talab darajasida barqaror ta'minlashga qaratilgan bo'lishligi kerak. Demak, birinchida talab darajasida barqaror, demak u tushib ketmasligi kerak. Yildan yilga o'sib borishligi kerak. Sababi aholining siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lib, uni talab darajasida hal etilishi aholining turmush darajasini yuksaltiradi. Demak, farovon yashashini ta'minlashning asoslaridan biri ekanligini alohida e'tirof etishligimiz zarur.
Endi keyingi masala bugungi kunda o'sha oziq-ovqat muammosini hal qilish nuqtai nazaridan, aholining o'sha turmush sharoiti nuqtai nazaridan baholaydigan bo'lsa, qishloq xo'jaligi umuman qanday o'ringa ega degan savolga javob berishda quyidagi ikkita raqam orqali yaqqol tasavvurga ega bo'lishligimiz mumkin. Ya'ni umuman aholining xalq iste'mol tovarlariga bo'lgan ehtiyojlarining 70% dan ortig'ini umumiy holatda, bu oziq-ovqat tovarlari bo'ladimi, nooziq-ovqat tovarlari bo'ladi, qanaqa tovarlar bo'lishligidan qat'iy nazar 70% dan ortadi. Oziq-ovqat tovarlariga bo'lgan ehtiyojning 90% dan ortig'i qishloq xo'jaligi mahsulotlari hisobiga qoplanadi. Demak, bundan kelib chiqyaptiki, oziq-ovqat muammosini hal qilishning eng asosiy tarmoqlaridan biri bu qishloq xo'jaligi hisoblanadi. Qishloq xo'jaligisiz bu muammoni hal qilishimiz ham qiyin, bu muammo hal bo'lmaydigan muammolarga aylanib qoladi. Endi mana shu bugungi kunda holatimizdan kelib chiqqan holda O'zbekiston Respublikasida yuqorida aytganimizdek, o'sha yer, suv resurslari asosiy ishlab chiqarishni tashkil qilishning asosiy omillari hisoblanadi. Mana yer resurslarimiz bo'yicha va holatimiz, bugungi holatimiz qanaqa holatda degan savol ustida to'xtaladigan bo'lsak, demak diagrammamizda demak yaqqol ko'rinib turibdiki, aholi jon boshiga, mamlakat aholisining jon boshiga to'g'ri keladigan, haydaladigan yerlar va sug'oriladigan yerlar ko'rsatkichining qay darajada kamayib borayotganligi. Demak, o'sha biz 1980-yildan demak 2020-yilga kelib 0,12 gektar yoki 12 sotixgacha yoki 2 barobardan kamroq, ko'proq darajada demak 0,9 yoki 9 sotixgacha kamayyapti. Demak, bu degani bu ko'rsatkichning ma'nosi, mazmuni nimadan iborat? 80-yilda bir aholini boqish uchun O'zbekistonda 0,25 gektar miqdoridagi yer mavjud bo'lgan bo'lsa, mana shu bitta aholini bugungi kunda boqish uchun bor yo'g'i 0,12 gektar yoki 12 sotix yer mavjud. Demak, o'z-o'zidan savol kelib chiqadi. Nima qilishlik kerak? 2,5 barobardan ko'proq kamaygan holatda mana shu agroresurslardan nima qilib, qanday foydalangan holatimizda, demak, oziq-ovqat muammosi o'z yechimini topadi yoki oziq-ovqat xavfsizligi masalasi ta'minlanadi degan savolga javob topamiz. Endi yer tabiatda miqdoran chegaralanganligi va uning takrori ishlab chiqarish mumkin emasligi. Birinchi navbatda bizga ma'lumki, yer qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishining asosiy vositasi hisoblanadi. Ya'ni boshqa tarmoqlardagi yoki boshqa asosiy vositalardan farqli oborotdan chiqarish hisobi chiqib ketishligi natijasida. Aksincha, mana shu davrda aholining soni 20 milliondan 34 milliongacha yoki 1,7 barobarga ko'paydi. Buning orqasidan nima kelib chiqyapti? Demak, mana shu chegaralangan yer maydonlaridan qanday yerni inson ishlab chiqara olmasligi. Boshqa asosiy vositalar, u texnika bo'ladi, mexanizmlar bo'ladimi, demak, ishlab chiqarish vositalari bo'ladi. Uni demak inson yaratishligi mumkin ekan. Yer bunday xususiyatga ega emas ekan. Bu faqatgina tabiat tomonidan yaratilgan, uni demak ko'paytirish imkoniyati yo'q ekan. Ikkinchisi, uni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirib bo'lmas ekan. Agarda shunday imkoniyat bo'lganda edi, O'zbekistonda mavjud bo'lgan yer maydonlarini demak bugungi kunda bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish orqali nisbatan sug'oriladigan yer maydonlarini ko'paytirish imkoniyati mavjud bo'lgan bo'lardi. Muammo bunchalik darajada jiddiylashmagan bo'lardi. Bu ham mana shu muammoni hal qilishda o'ziga xoslikni hal qilishni talab qiladigan muammolardan biri. Keyingisi, demak, turli joylarda mavjud yer maydonlari turli sifatga, ya'ni unumdorlikka ega ekanligi. Yerning buni biz umumlashgan holatda biz aytamizki, balbanativ ko'rinishda olamiz. Buni natijaviy ko'rinishda oladigan bo'lsak, uning hosildorligi ko'rinishda olamizmi? Bir-biridan farq qilar ekan. Keyingisi, tuproq unumdorligining unga ilmiy asoslangan holda ishlov berish natijasida oshib borish xususiyati. Chunki bizga boshqa vositalarimiz bizga ma'lumki, o'zining unumdorligini pasaytirib boradi yoki eskiradi bunday. Yer birinchi navbatda ko'paytirib bo'lmasligi natijasida undan to'g'ri foydalangan taqdirimizda u albatta o'zining tabiiy unumdorligini va o'z navbatda iqtisodiy unumdorligini demak oshirib borish xususiyatiga bo'lgan asosiy vosita yoki iqtisodiy omil hisoblanadigan. Endi ikkinchi qishloq xo'jaligimizda, ayniqsa O'zbekiston sharoitidagi asosiy agroresursimiz, bu tabiiy agroresursimiz suv resurslari. Bugungi kundagi holatni ko'radigan bo'lsak,
O'zbekistonda foydalaniladigan suv resurslarining qanchasi qaysi tarmoqda foydalanilyapti degan savolga javob topadigan bo'lsak, mana keltirilgan ma'lumotlar bo'yicha 92% suvimiz qishloq xo'jaligida foydalanilyapti bugungi kunda. Energetika sohasida bor yo'g'i 0,5%, baliqchilikda 1%, sanoatda 1,2%, demak maishiy xizmat sohasida demak 5,3% miqdoridagi suvdan. Demak, asosiy suvning iste'molchisi bugungi kunda qishloq xo'jaligi ekan. O'z-o'zidan biz yana bu to'g'risida alohida to'xtalamiz. Nisbatan chegaralangan va shakllanish manbalari bo'yicha O'zbekiston hududida shakllanmaydigan suvdan foydalanishda demak o'z-o'zidan muammo kelib chiqadiki, undan samarali foydalanish muammosi kelib chiqadi. Endi o'sha yuqorida aytganimizdek, suv shakllanish manbalari va o'ziga xos xususiyatlarini to'g'risida bir qisqacha to'xtaladigan bo'lsak, demak, birinchisi suv resurslarining tabiatda miqdoran chegaralanganligi. Demak, bu ham xuddi shunaqa, buni ko'paytirib bo'lmas ekan. Keyingisi suv resurslarining hammasi ham iste'molda foydalanish mumkin emasligi. Ya'ni yer sharidagi suv resurslarining 2,5-3% miqdoridagisi demak chuchuk suvlar yoki qishloq xo'jaligi bo'ladimi yoki aholi iste'moliga yaroqli ko'rinishga ega ekanligi. Hammasidan ham foydalanib bo'lmaydi. Masalan, yer sharining bunday olganda 6dan 5 qismi suvdan iborat bo'lgan holatda, lekin bu suvlarning hammasini ham qishloq xo'jaligi maqsadlarida yoki shaxsiy iste'mol maqsadlarida foydalanish mumkin emas. Keyingisi uning shakllanish manbalarining notekis joylashganligi. Ya'ni o'sha qishloq xo'jaligida foydalaniladigan yer resurslari bilan undan foydalanuvchi o'sha iste'molchilarning joylashgan o'rni o'rtasida bir-biriga o'zaro teskari nisbat bor. Demak, dunyo yer sharini ko'radigan bo'lsak, nisbatan aholi kamroq bo'lgan hududlarda ko'proq suv manbalari mavjud ekan, aksincha ko'proq juda katta miqdorda aholi yashaydigan hududlarda nisbatan kamroq suv manbalari mavjud ekan. Keyingisi O'zbekistonda ishlatiladigan suv resurslarining 80% dan ortig'ining demak transchegaraviy xususiyatga ega ekanligi yoki bu degani O'zbekiston hududida shakllanmaydi. O'sha bugungi kunda bizni hududimiz orqali oqib o'tayotgan daryolar bo'ladimi, ko'llar bo'ladimi yoki o'sha qilayotgan ekanmiz. Endi samaradorlik, yuqorida aytganimizdek, resurslarimiz nisbatan birinchi navbatda chegaralangan, aholi jon bosh hisobiga kamayib boryapti. Bunday holatda o'z navbatida samarali foydalanish tushunchasi kelib chiqarkan. Nima degani ekan o'sha agroresurslar samaradorligi? Bu ishlab chiqarish jarayonida pirovard natijalarini o'zida aks ettiruvchi iqtisodiy ko'rsatkich sifatida tushunilar ekan. Samaradorligi degani pirovard natijasi. Ya'ni har qanday harakatimiz ham, har qanday resursdan foydalanishimiz ham ma'lum bir pirovard natijaga, mahsulotni ko'paytirish, ma'lum bir muammoni hal qilishga qaratilgan bo'lishi kerak. Endi iqtisodiy samaradorlik mohiyati nafaqat ishlab chiqarish natijalari va xarajatlar o'rtasidagi nisbat bilan deyapti. Balki foydali natijalarga erishish yo'lida xarajatlar miqdorini kamaytirish bilan ham bog'liq bo'lgan ishlab chiqarish, taqsimot va ayirboshlash munosabatlari orqali demak ifodalanar ekan. Demak, faqat bo'lishligi mana shu munosabatlar bilan bog'langan ekan. Birinchi navbatda ishlab chiqarish munosabatlari, taqsimot, ayirboshlash. Qayerda bugungi kundagi ma'lum bir muammolarimizni kelib chiqishi ham mana shu taqsimot, ayirboshlash munosabatlaridagi muammolar bilan bog'langan. Shuni biz alohida e'tirof etishligimiz kerak. Bir-biri bilan bog'liq bo'lgan o'sha kategoriyalar va ko'rsatkichlar yig'indisidan iborat bo'lgan. Albatta o'sha qishloq xo'jaligi ishlab chiqarilishi, u albatta u ma'lum bir agroresurslardan foydalanilyapti, tadbirkorlik qatnashyapti, boshqaruv yoki menejment va bu ma'lum bir tadbirkorlik subyektlari moliyaviy resurslardan foydalanyapti. O'z navbatida o'sha iqtisodning asosiy kategoriyalari bo'lgan taqsimot, ayirboshlash, iste'mol orqali albatta biz samaradorlikka chiqyapmiz. Faqatgina o'sha samaradorlik qachon bo'ladi? O'sha ishlab chiqaruvchi nuqtai nazaridan o'sha ayirboshlash munosabatlari to'g'ri yo'lga qo'yilgan yoki adolatli yo'lga qo'yilgan holatda har bir ishlab chiqaruvchi ma'lum bir o'z faoliyati natijasida demak ma'lum bir foyda oladi va ishlab chiqarish natijasida ma'lum bir foyda normasini ta'minlab beradi. Endi resurslardan foydalanishda samaradorlik ko'rsatkichlari degan nima tushuniladi? Demak, birinchisi samaradorligi
tasdiqlovchi quyidagi ko'rsatkichlarimiz bor ekan. Birinchi natural ko'rsatkichlarimiz. Ikkinchisi qiymat ko'rsatkichlari. Demak, natural ko'rsatkichlar o'sha agroresurslardan foydalanish nuqtai nazaridan nimalar, demak, o'sha natural ko'rsatkichlar sifatida demak e'tirof etilar. Birinchisi, ikkinchisi chorva mollari mahsuldorligi. Demak, bir bosh sigirdan sog'ib olinayotgan sut yoki bir bosh boqilgan moldan olinadigan o'sha go'sht miqdori, bu ko'rsatkichlar demak natural. Keyingisi mehnat unumdorligi. Ma'lum bir aholi jonbosh hisobida yoki masalan ishlab chiqarishda band xodimlar hisobida yetishtirilayotgan mahsulotlar miqdori va xarajatlar birligi hisobida yetishtiriladigan mahsulot qiymati, yangidan yaratilgan qiymat va foyda ko'rsatkichlarini biz qiymat ko'rsatkichlariga kiritishligimiz mumkin ekan. Biz ko'pchilik holatda, umumiy holatda o'sha natural ko'rsatkichlardan har doim ham foydalanish imkoniyatiga ega emas ekanmiz. Masalan, mamlakat miqyosida, masalan, qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishning samaradorligini aniqlayotganimizda albatta biz qiymat ko'rsatishga ketar ekanmiz. Endi yerning hosildorligi ko'rsatish nuqtai nazaridan o'sha natural ko'rsatish bugungi kundagi holatimiz qanaqa bizda degan bir savol ustida to'xtaladigan bo'lsak, mana dunyoning o'sha rivojlangan mamlakatlarida bug'doy hosildorligi ko'rsatkichlari. Mana Irlandiya davlatida 1 gektar yerdan 95,4 sentner yoki 9,5 tonnadan oshiqroq hosil olinyapti. Yangi Zelandiyada 92 sentner. Demak, Gollandiyada 80 sentnerga yaqin. Birlashgan demak qirollik Buyuk Britaniyada 79 sentnerga yaqin. Germaniyada 76,4 sentner. Bilasizlar, bu ko'pchilik holatda bularda lalmi dehqonchilik sharoitida yaratilayotgan demak hosil, mana natija qanchalik yuqori. Endi o'sha sobiq ittifoq tarkibidan chiqqan davlatlarda eng yuqori bug'doy ko'rsatkichlar. Biz bu davlatlar ichida nisbatan yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan davlatlar qatoriga kiramiz. Sababi o'sha mamlakatimizda bu tizimga alohida e'tibor qaratilganligi, o'sha ma'lum tashkilotlarning bergan ma'lumotlari asosida. Demak, Litvada 43,6 sentner, demak, Latviyada 43, Ukrainada 42,1, demak, Moldova Respublikasida 35 sentnerni tashkil qilyapti. Demak, bizning ko'rsatkichimiz ayrim davlatlarga nisbatan albatta yuqoriroq, lekin bu degani o'sha ko'rsatkichimiz yetarli deb qaramasligimiz kerak. Chunki ma'lum bir o'tkazilgan tadqiqotlar natijasida shunday bir ko'rsatkichlar berilyaptiki, umuman 1 gektar o'sha Markaziy Osiyo, o'sha Osiyo davlatlarida 1 gektar yer hisobida bug'doyga aylantirilgan holatda 12,4 tonna miqdorida hosildorlik va aholini normal boqishga yetadi deb qabul qilinadi. Demak, bu ko'rsatkichga nisbatan baholaganimizda hali biz yetarli darajada natijaga erishmayapmiz. Bu juda ko'plab ishlar qilishni va agrar sifatida yerdan foydalanishda demak yangi texnologiyalarni joriy qilishni, uning samaradorligini oshirib borishni talab qiladi. Endi biz ikkita paxta va xomashyosi don yetishtirishda yer va suvdan foydalanish samaradorligiga bir qisqa to'xtaladigan bo'lsak, o'sha yuqorida aytilgan ikkita ko'rsatkich, natural ko'rsatkich va qiymat ko'rsatkichlari nuqtai nazaridan bir nima to'xtaladigan bo'lsak, hosildorlik nuqtai nazaridan paxtani ko'raylik, 2009-yil bilan 2019-yil holati. 25,5 dan 23,2. Albatta bu resurslardan foydalanishga ta'sir etuvchi ichki tashqi omillar degan tushunchalarimiz bor. Albatta ishlab chiqaruvchining faoliyati bilan bog'liq bo'lmagan holatda, lekin umumiy biz barqarorlikni ta'minlash imkoniyatiga haligacha ega bo'lmayapmiz. Ya'ni pirovard natijaga hali yetishmayapmiz bunda bo'lganda. Endi o'sha bir sarflangan suv miqdori hisobida yetishirilgan hosil ko'rsatkichini oladigan bo'lsak, mana 2009-yilda 412 demak kilogramm miqdorida olgan bo'lsak, demak bu 431 ga chiqyapti. Demak, ma'lum darajada oshyapti, lekin kechirasizlar, demak sarfagan teskari. Ya'ni 412 ko'paymayapti suv sarflagan bo'lsak, boyagi bir sentner mahsulotni olish uchun. Endi 431, demak resursdan foydalanish samaradorlik aksincha yomonlashadi. Xuddi shunday holatni paxta xomashyosi yetishtirishda ham kuzatishligimiz mumkin. Demak, kechirasizlar, g'alla yetishtirishda ham. Demak, bundan nima xulosa qilishligimiz kerak? O'zbekiston sharoitida shundoq ham muammomiz juda chigallashgan holatda, muammomiz juda chuqurlashgan holatda
demak, bugungi kundagi holatimiz agroresurslardan foydalanish samaradorligini oshirishga asosiy e'tibor qaratishimizni ko'rsatib beradi. Endi umumiy holatlarda rivojlangan davlatlarda O'zbekistonda yer va suvdan foydalanish samaradorlik ko'rsatkichlariga qisqacha bir tushuncha berishga harakat qilamiz. Sizlarda tushuncha qolishligi uchun mana rivojlangan mamlakatlarda bugungi kunda 1 gektar qishloq xo'jaligi yerlaridan olinadigan mahsulot qiymati $15,000 dan $25,000gacha tashkil qilyapti. Unda 10-15 baravar yerdan foydalanish samaradorlik ko'rsatkichlarimizning pastligi. Bu degani hamma davlatlarda xuddi shunaqa deb tushuncha paydo bo'lmasligi kerak. Lekin biz nisbiy taqqoslash usulidan foydalangan holatda nisbatan rivojlangan mamlakatlardagi ko'rsatkichlarni demaslar keltiryapti. Endi 1 kubometr suv hisobida qishloq xo'jaligi mahsulotlari qiymatini oladigan bo'lsak, mana qaranglar. Rivojlangan mamlakatlarda demak $1,5-2 tashkil qilyapti 1 kubometr ishlatilgan suv hisobida. Bizda O'zbekistonda $1,5. Mana sizga alohida hech qanaqa bir qo'shimcha izoh talab qilmaydigan agroresurslardan foydalanish darajasiga baho berish uchun xulosa qilish imkoniyatini beradigan ko'rsatkichlar. Demak, bundan kelib chiqadigan xulosa bizda olib borilayotgan o'sha islohotlarimiz umuman jarayon shunga qaratilgan bo'lishi kerak ekanki, mana shu agroresurslardan maksimal samara bilan foydalanishga e'tibor qaratishimiz kerak. Endi imkoniyatlarimiz nimalar, bugungi nuqtai nazaridan nimalarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, nima muammolarni yechadigan bo'lsak, mana shu agroresurslardan foydalanish samaradorligi oshadi. Biz iqtisodiy nuqtai nazaridan masalaga e'tibor qaratamiz. Birinchisi, yerga bo'lgan mulkchilik shakllarini bozor talablariga moslash. Bundan boshqa yo'li yo'q. Ya'ni ishlab chiqaruvchi, tadbirkor, dehqon, fermer o'sha yerni o'zigniki deb demak qabul qilmasdan, uni unumdorligini oshirish to'g'risida ham ishlamaydi, ya'ni undan samarali foydalanish to'g'risida ham o'ylamaydi. Demak, bu o'z-o'zidan bu asosiy muammoga aylanishi kerak. Keyingisi, yer va suv resurslarini boshqaruv tizimida bozor mexanizmlarini joriy etishimiz kerak. Ya'ni ayniqsa yer resurslaridan, suv resurslaridan foydalanishda yaxshi foydalangan ishlab chiqaruvchilarni, demak, birinchi navbatda biz rag'batlantirishimiz kerak ekan. Aksincha, yomon foydalanganlarga ma'lum bir jazo choralarini kuchaytirishimiz kerak ekan. Keyingisi, yer va suv resurslaridan intensiv maqsadli va samarali foydalanishni rag'batlantirish tizimini ishlab chiqarishimiz kerak ekan. Ya'ni o'sha yuqorida aytganimizdek, boyagi ikki yaxshi va yomon ishlovchilar o'zaro rag'bat va jazoga ega bo'lishga asoslangan tizim yaratishimiz kerak ekan. Keyingisi, qishloq xo'jaligi ekinlarini joylashtirish va mahsulotlarini tayyorlash tizimini erkinlashtirishimiz. Mana bu tizimga asta-sekinlik bilan o'tyapmiz. Ya'ni birinchi navbatda mana shu maqsadni markazdan joylashtirish tizimidan ketishligimiz kerak. Bu degani ertaga butun hamma fermerimiz paxta ekmaydi degan tushunchadan ketishligimiz kerak. Fermer o'ziga, demak, birinchi navbatda iqtisodiy jihatdan manfaatli bo'lgan birinchi navbatda paxtani tanlaydi. Chunki O'zbekiston sharoiti uchun nisbatan samarali bo'lgan tarmoqlardan biri paxtachilik hisoblanadi. Va o'z navbatda mahsulotlarni tayyorlash tizimini erkinlashtirish, ya'ni yagona bitta tayyorlovchi bo'lmasligi kerak. Bu o'z navbatda raqobatni keltirib chiqaradi. Raqobat o'z navbatda birinchidan mahsulot sifatini yaxshilaydi va oxir oqibatda manfaatni keltirib chiqaradi. Keyingisi, moddiy texnik resurslar ta'minoti tizimini erkinlashtirish. Bu bizning eng katta muammomiz. Mana shu muammoni hal qilmasdan biz bozor iqtisodiyotini yoki resurslardan foydalanish samaradorligini biz yaxshilay olmaskan. Oxirgi muammo sifatida sanab o'tilyapti, qishloq xo'jaligi mahsulot baholari ustuvorligi tamoyilini joriy etish. Bu qishloq xo'jaligi bir alohida bir xususiyatga ega bo'lgan tarmoqki, boshqa tarmoqlardan farqlanuvchi bu tabiat bilan bog'langan. Demak, bundan qanday xulosa kelib chiqadi? Agar qishloq xo'jaligini shunday ma'lum bir yo'llar bilan olib borishligimiz kerak. Mana qisqacha sizlar bilan mana shu agrar oziq-ovqat muammosini hal qilishda albatta o'sha platformaga kirgan holatda bu muammoga alohida o'zingizlarning e'tiborlarini qaratib, ayniqsa bugungi kun nuqtai nazaridan o'z fikrlarini yozib qoldirasizlar degan umiddaman. Sog' bo'linglar.